Suzan Falmiz, Dilmurod Mahmud, Abdul Muqtadir Udun qatorliq avtorligidagi diasporadagi Uyg'ur ayol faoliyatchilar bir irqiy qirg'inchilik hikoyasi nomli kitob nashr qildi. Kitobning tanishtirishiga asoslanganda, mazkur kitobda 10 nafar Uyg'ur faoliyatchi ayolning ish izlari, hayot faoliyatlari, ularning Xitoy hukumatining o'zlari va oilasi Uyg'ur xalqiga qilgan jinoyatlarni fosh qilgan harakatlari tanishtirilgan. 2021-yili Tashqi munosabat jurnali e'lon qilgan mazkur temaga bag'ishlangan maqoladami bu haqda Uyg'ur ayollarining to'kpisi tanishtirilgan. Kitobda Zubayr Shamsiddin, Roshan Abbas, Rahima Mahmud, Ruqiya Turdush, Orzugul, Raziya Mahmud, Dilnur Rayhan, Gulchehra Xo'ja, Zumrat Davud va Mekrgul Tursun qatorliqlarning faoliyatlari tanishtirilgan. Türkiyədəki Şərqi Türkistan Ma'rif Cəmiyyətinin o'rinlashtirishi bilan İstanbul Zeytunburunda cəmiyyətinin oylıq yığını bilan birləşdirib, mərhum Abdulhakim-xon Hacimni xotirlash faoliyati o'tkazildi. Ustoz Abdulhakim Maqsum Hacimning hayoti haqida ishlangan film qo'yilgandan keyin jamoat arbobi Abduqodir Yobjon so'z qildi. O, ma'rif harakatining aslida na bir iqtisodiy manba, na bir davlatning yordami bilan emas, balki mustahkam fidokorona ruh bilan o'ttirg'i chiqqanligini, ana shu ruh bilan harakat qilib, mushiyaga kelganligini, bu harakatlarning hammasi marhum Abdulhakim-xon Maqsum Hacimning yetakchiligida ishga oshganligini bildirdi. Abdulhakim Maqsum Hacim 1964-yili Qog'liqda tug'ilgan bo'lib, yosh vaqtidan boshlab mo'tabar ustozlardan dars olgan. Keyincha ta'lim-tarbiya xizmati bilan shug'ullanib, nurg'un yoshlarni yetishtirib chiqqan. 1992-yili Xitoy tarafidan qo'lga olinib, 4 yil turmada yotgan. 1996-yili chet elga chiqqan va keyincha Azhar universitetida ilm tahsil qilgan. 2005-yildan buyon oilasi bilan Istanbulda yashagan bo'lib, izchil da'vo yo'lida xizmat qilib, 2016-yili 22-dekabr tuyuqsiz beorom bo'lib vafot etgan. Oldingi hafta orbitaga qo'yib berilgan Xitoyning maxfiy olam aeroplani Shimoliy Amerikaga kuchli signal bermoqda ekan. Xitoy aeroplanining yer shari orbitasiga qo'yib bergan 6 sirliq jism haqida Amerika va Xitoy taraf hech qanday bayonot bermadi. Bu jismlar Amerika olam armiyasi tarafidan iz qo'g'layotgan bo'lsa-mu, ammo ularning nima ekanligi va qanday maqsadda xizmat qilayotganligi to'g'risida hech qanday tafsilot oshkorlanmadi. Türkiye Sanoat ve Texnika Ministri Mehmet Qochir o'zining ijtimoiy aloqa hisobidagi yozmasida Xitoy ziyoratini tamomlaganligini bildirdi. Mehmet Qochir bayonotida mundaq dedi: "Uchirishlarimizda toklik mashina va batareya texnikasidagi oldingi qatordagi shirkatlarni mablag' selishga taklif qildik. Türkiye mablag' selish bilan ishlab chiqarish, ishga o'rlashish va eksport bilan davomli taraqqiy qiladi." Yana bir tarafdan Türkiye Savdo Ministerligi Xitoy va Tayvandan kelgan bir qism datlashmas po'lat mahsulotlarining to'kma qilib setilishiga qarshi turish tadbirlari haqida oxirgi tekshirishning boshlanganligini e'lon qildi. İsrail armiyasi tarafidan G'azza rayonining o'tir qismidagi Al-Mag'azi musofirlar rayonida fuqarolar turgan uylarga ilib berilgan havo hujumida kam deganda 70 kishining hayotidan ayrilganligi bildirildi. Yana bir tarafdan İsrail armiyasi qattiq bomba ostida qolgan G'azza rayonida 5 isroillik mahbusning jasadining tepilganligini e'lon qildi. Indoneziyaning sharqidagi Sulawesi orolidagi bir Xitoy nikel pishiqlab ishlash zavodida yuz bergan portlashda kam deganda 13 odam o'lib, 38 odam yaralangan. Egilishicha, Beijing zo'r mablag' solgan bu rayondagi zavodlarning xizmat sharoiti sababli tanqidga uchirmoqda.